Ikkinchi vaza. Buyuk Alloh shunday degan: Men sizlarning o'zingizda va butun maxluqotda yagonaligimga dalillar yaratdim. Mening butun maxluqotda sherigim yo'q. Muhammad alayhissalom mening qulim va elchimdir. Kim mening taqdirimdan norozilik bildirsa, mening sinovlarimni qabul qilmasa, mening rahmatim uchun shukr qilmasa va mening rizqimdan rozi bo'lmasa, ulog'a boshqa bir ilohga ibodat qilaversin, agar u men bilan teng bo'lsa ham. Dunyoviy muammolar tufayli qayg'uradigan kishi go'yoki menga g'azablanadi. Falokatdan norozilik bildiradigan kishi go'yoki menga nolayapti. Boy kishi oldida o'zini kichkina qilib, uning boyligi tufayli e'tiborini yo'qotgan kishi e'tiqodining 2/3 qismini yo'qotdi. O'lim haqidagi fikrga to'qat qila olmaydigan kishi yaqin kishining o'limi tufayli o'zini yuzidan urib siqsa, go'yoki menga qarshi ko'rpa olib chiqib jang qiladi. Qabrda shohni sindiradigan kishi go'yoki o'zi Ka'baning kirishini buzdi. Rizqini qanday yo'l bilan olishga ahamiyat bermaydigan kishi haram yoki halol yo'lda, go'yoki Alloh uni do'zaxning qaysi eshigi orqali kiritishini ham e'tiborga olmaydi. Islomning talablariga muvofiq savobli amallarni ko'paytirmaydigan kishi zararda qoladi. Ammo bunday qilgan kishi uchun o'lim ham rahmatdir. O'z bilimlari bilan amal qiluvchi kishiga buyuk Alloh uning huzurida yo'q bilimlarni ham berdi. O'zini umid bilan ovora qiladigan kishi amali pok bo'lmaydi.